Assalomu alaykum bizni kuzatib borchi obunachilar. Bugun biz Namangan viloyati Olmos qishlog'iga traktorlar bozoriga kelganmiz. Bular narxlari bilan bir tanishib chiqamiz bo'lmasa sizlar bilan. Kanalimizda yangilar obuna bo'lib, bitta bittadan layklarni bosib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Traktor kimdan aka? Ha? Orqadanmi? Aka sizdanmi? Ha? Sotiladimi? Qancha narx aka? 30 million chizili bilan. Yili nechi? Yilini tayini yo'q. Vallahi YouTube'ga reklamaga olsak bo'laveradimi? Ha? Chiqadilar ya. Bo'ldi aka, hozir bir kalitga yuradi. Xo'sh, mana shu chizili bilan do'stlar. 30 million kam bor ekan, balonni holatlari. Mana. Bir kalitga zavod bo'lar ekan. Starter, akkumulyator. O'tib olaylik. Stilni apparatlarda ekan, kam расход. Voy. Ishga tayyor aka bu. Oqa qishloq xo'jaliklar ishlaydimi? Telefon nomerini aytaverasiz? 93lik 675 675 76 36. 76 36. Nima qo'yadi? O'zingcha aka bir. Narxini 30 million kelishtirib berishar ekan. Bunisiga navbat. Kimdan ekan bu? Bu traktor kimdan? YouTube'ga reklamaga qo'ysak bo'laveradimi? Bo'laveradi, ha. Narx qancha? 35 million kam bo'ldi. Chizili bilan. Ha, chizadi. Yili. 90. Dargisi yo'q, kamchiligi yo'q, aybi yo'q. Ishga tayyor. Bo'ldi. Bu gaplashaylik. Ushbu texnikamiz narxi 30 million, oy 35 million kam bor ekan. Umuman aybi yo'q, kamchiligi yo'q ekan. Chizili bilan do'stlar. Chizillarni ham hozir o'tib ko'rsatamiz. Yili 90 ekan. Bu kamardir amir. 60, 70, 90. Apparatlar. Salonni qismi. Chizili bilan 35 million. Aka telefon nomerini aytaverasiz? 94lik 94lik 306 306 57 05. 57 05 ha? Bo'ldi aka. Shu texnikamiz egasiga bemalol telefon qilib talashib tortishib olaverasizlar. Chegara ekanda. Chegaradan o'tirar ekansiz. Akkumulyator, starter. Diskasi. Tamam. Bu kimdan ekan? Egasi yo'q ekan hozir. Hamma bozor bo'lyapti. 90lik oldi. Boshqa 180 bo'lgan. Shu texnikamiz 40 million kam bor ekan, yili 90 ekan. Umuman kamchiligi yo'q. Soz holatda turibdi. Kabina qismlari. Yashiklar, akkumulyator, yoqda ham yashiklar bor. Qo'shimchasiga nimadir bormi buni? Hech narsa. O'zimi? Dokumentlarda umuman muammo yo'q. Kompresslar o'rnatib qo'yishgan. Sep qilib olib chiqsam, 40 million deyishyapti akalar texnikamiz. Men uchun erkaman. Shu texnikamiz nomerini aytib o'tamiz. 93lik. 4lik ekan. 94lik ekan. 273 273 31 27. 31 27. Bemalol telefon qilib talashib tortishib olaverasizlar. Bu yerda chizillarimiz ham bor ekan, mini traktorlarga yo katta texnikalarga ham bo'laveradi. Suslari bilan. Telefon nomerlari yozib qo'yilgan ekan. Yig'ilar ekan, ha? Kattalari kichkinaroq ekan. Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi obunachilar. Xudo xolasa 76 diskalarni ham tayyorlab qo'ydik. Do'stlar, xudo xolasa yaxshi holatdagi diskalardan qilib qo'ydik do'stlar. Bunisi MTZga Belarus 88, bunisi TTZ 28 LS. Bunisi ham 28 TTZ LS ga tushadi. Xudo xolasa ishimiz sifatli, svarkalarimizga garantiyalari bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekran pastiga nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Shunaqa texnika ishqibozlariga 76 diska qidirib yurgan aka ukalarimizga bu videoni jo'natib qo'yish ham esdan chiqmasin. Xudo xolasa diskalarimiz bor. Bu yoqda yasab tayyorlanmoqda. Ekran pastiga nomerlar yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Bizning manzilimiz Namangan viloyati Mingbuloq tumanida Uychi qishlog'ida. Bu diskalarimiz tayyor holda turibdi. Kanalda yangilar obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Mana Bag'dod ustakalarimiz magazinning oldiga shapka kesishyapti.